Assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozlari. Bugungi obzorimiz bozorni o'rtasidagi Marg'ilon shahar kombinat bozorining ichkarisidagi Safonur gilamlarida hammaga ma'lum va mashhur o'sha bashining tagidagi magazin. Bugundan xudo xohlasa aksiyalarni e'lon qilamiz. Hamma gatovi gilom, gatovi gilom maqtayotgan bir paytda biz polni magazinimizdagi metrajlarga aksiya e'lon qilamiz. Bozorni ichkarisidagi Safonur gilamlarida hammaga ma'lum va mashhur o'sha bashnani tagidagi magazinda mana shu ko'rib turgan metrajlarning hammasi xudo xohlasa bugundan aksiyada. Mana hammaga ma'lum mashhur bo'lib ketgan o'sha rossiyskiy palos nomi bilan tanilgan taftin paloslarimiz 3lik, 3,5lik, 4lik razmerlari bor. Yana 1lik, 80likdan tortib yana 4 metrligacha shu taftin paloslarimizni kombinat bozorida ichkarisida bashini tagida Safonur gilamlari magazinida 48 900 so'mdan xohlagan razmerlarini tayinlab beriladi. Mana bu metrajlarimiz ham gilamlar, metraj gilamlar. Bular ham 48 900 so'mdan, 48 900 so'mdan shular ham. Qizillari bor, to'q svetlari bor. Hammasi 48 900 so'mdan. Mana bu yerdagi metrajlarimiz ham 48 900 so'mdan kvadrat metri. Kvadrat metri 48 900 so'mdan kelaverasizlar, tanlab olaverasizlar. Undan tashqari qalin katstvalarimiz bor. Eng qalin nihoyatda baquvvat katstvalar o'zimizni TGS firmaniki. Bularki kvadrat metri 180 000 so'mdan. Undan tashqari mana o'rta katstvalar Samarqand Bek firmaniki, Samarqand Say firmaniki, Samarqand Bek firmaniki, TGS firmaniki, bu ham TGS firmaniki, Samarqand Bek firmaniki. Bunisi 89 000 so'mdan, bunisi 45 000 so'mdan, Samarqand Say firmaniki 80 000 so'mdan. Mana endi 3 metrli metrajlarimiz 75 000 so'mdan. Qalin. O'rta katstva emas, qalin katstva bular. 48 900 so'mdan. Ikki chekkadagi, o'rtadagi 45 000 so'mdan. Samarqand Bek firmani akril toza katstvali gilomlari bular. Bularki 99 000 so'mdan 200 000 so'mgacha. 99 000 so'mdan 200 000 gacha. O'rtada taftin palosimiz ham bor ekan 48 900. Bunisi ham 48 900 so'm. Gilom metraj. To'qimalik, kanob to'qimalik gilomlari, gilom deganimiz hammasi to'qimalik. Taftin paloslarimiz orqasida o'zini sovuq o'tkazmaydigan vatlari bilan bor. Yana 280liklar. Qanaqa kelsa, qanaqa razmer bo'lsa, hammasidan bor xudo xohlasa. Mana bular tayyor gato'y gilomlar, daroshkalar. Qanaqa kelsa ham bor bularda ham. Yana 80likdan tortib 2,5 metrligacha. Yana 80likdan tortib 2,5 metrligacha, yana 3,5lik, 3lik, 3,5lik, 4lik gato'y gilomlar, 4,5lik, 5lik gilomlar ham qanaqa kasb bo'lsalar ham bor xudo xohlasa. Aksiyaga tushgan metrajlar. 2lik, 2.20lik, 2.5lik 48 900 so'mlik varianti bular. Buni bular 1.5lik, bular taftin paloslar 1.5lik 48 900 so'mdan, bular 45 000 so'mdan. Gilomlari ham bor. 48 900 so'mlik ham gilomlari bor, 55 000lik gilomlar ham bor. Eng kачествoli gilomlarimiz ham serob, xudo xohlasa mana gilomlar kачествоsi 48 900 so'mdan boshlab 330 000 so'mgacha gilomlarimiz bor kvadrat metri. Kelaverasizlar. Aksiyalar xudo xohlasa bugun 28-kun mana chiqaryapmiz. 28-kun, 6-oy 2026-yil. Assalomu alaykum. Ertadan xudo xohlasa 29-dan boshlab aksiyalar amal qilishni boshlaydi. Bemalol kelaverasizlar. Kimga qanaqa gilomlar zarur bo'lsa, xarid qilishlar ham mumkin. Hammaga ma'lum va mashhur o'sha mana kombinatning o'rtasidagi bashna, shuni tagidagi Safonur gilamlari. Murojaat uchun telefonlarimiz 91lik 650 19 64. Bemalol kelaverasizlar, hamma uchun xudo xohlasa xizmatdamiz.